Avvalambor assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xo'p, ko'p akalarimiz мойка larga Karcher lar so'rashibdi. Karcher larni o'zini обзор qilib beramiz. Xo'p, gilam yuvadigan пылесос, Karcher, hammasini обзор ini qilib beramiz. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib beramiz, telefon qilishlari mumkin. Xo'p, Omax Karcherimizdan boshlaymiz. Omax Karcherimiz 7,5 kilovat, 250 bar. Xo'p, narxlari 980 dollar. Omaximiz 5,5 kilovat, 200 barligimiz, narxlari 880 dollar. Xo'p, Xitoy Karcherlarimiz Guangzhou firmaniki, sifati ideal darajada, Omaxdan qolishmaydi. Xo'p, 7,5 kilovatlik 250 barligimiz 750 dollar. Xo'p, 5,5 kilovatlik 200 barligimiz narxlari 700 dollar. 700 dollar. Xo'p, 3 faza 3 kilovatliklarimiz 3 million 500 ming so'mdan. 3 faza 3 kilovatligimiz. Xo'p, обычный xonadonda ishlatiladigan, xonadonga ham, мойка ga ham qo'ysa bo'ladigan 220 liklarimiz 3 million 50 ming so'mdan. Xo'p, kichkina домашний ham unaqa мойка ga ishlatiladiganlarimiz 2 million 800 ming so'mdan. Gilam yuvadiganlarimiz, gilam yuvgani ham bo'laveradi, брусчатка yuvgani ham bo'laveradi. Ideal darajada. Xo'p, motorlari 1000 talik, 1200 talik, 1500 talik. 1000 taligimiz narxi, motori 1000 talik, narxi 380 dollar. Xo'p, 1200 talik motorlilarimiz narxlari 450 dollar. 1500 taligimizni narxi 500 dollar. Пылесос larimizga keladigan bo'lsak, пылесос larimiz 35 litrliklarimiz motori 1000 talik, 1200 talik, 1500 talik, 1800 talik. Narxlari 1 million so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha bor. Katta variantda so'ragan akalarimizga 3 ta motor, 2 ta motor, hamma variantidan bor. Narxlari 2 million 600 ming so'mdan 3 million so'mgacha bor. Сухой туманка larimiz 680 dollardan, 680 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mgacha bor. Atirlarimiz 95 ming, 120 ming so'mdan. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz, telefon qilishlari mumkin.